Mana mana jek jek jek. Ana bu kulishini qarab ham fiderelloni. Kamida bir 5 kilo bor xudo xolasa. Kami, atak 3 4, atak 5. Voy, jek. Hojiga jek ko'rdilar. Xudo xolasa, xudo xolasa. Jek. Bo'yin bermayapti bu. Bo'yin bermayotgan ekan, bo'yin. Uzoq tur, olib chiqayotganda anaqa qilamiz. Mana buni ham ko'rib qo'yinglar mana. 2 qarichli. Balig'i erkagi. Mana erkagi kelyapti, erkagi. Dodasini chaqirdi hozir. Voy. Voy, qarmoqlanib bu yog'iga o'tib ketibdi-yu. Lekin baliq seryozniyga o'xshaydi, Hamid. Katta katta bobur. Patsakimiz yo'q-ku, Boburjon. Patsaksiz chiqarib olamiz endi, boshqa iloji yo'q. Qani, qani, qani. Krokodil kelyapti. Bobur rost akasin krokodil. Ana, ana. O. Suchara katta ekan. O, o. Dinozavr. O, belidan ushlabsan. Belidan ushlabsan. Pederas. Shu, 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 zo'r. Ya og'zidan ushlaganman, biroz qo'loq tepaga ilinib qolgan. Belidan ushalgan balig'ni ko'rganmisizlar? Yo'q, og'zidan ushalgan. Ta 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 unaqa tortib uzib yuboradi. O'zi ham bir 5 kilo o'xshab chiqdi. Tuvar. Sapsariq ekan lekin. Mana og'zidan ushlagan. Biroz tepasiga ilinib qolgan. O'sha. Jek. Hoji aka so'psinli qo'llari bilan. Voy sukka. So'kilgan joylariga tut yoqib qo'yarsan. Ana. Jekson. Ana qichuv bosdi. Kamida 3 kilo. Atak. Qichuv bosdi bo'ldimi endi? Bosdi, bosdi, bosdi. Voy, boshqa. Bosadi, bosadi. Bosadi, bosadi. Qichiyotganlar. Kerak, lekin muzlay otibdi baliq. Muzdaydi ata u. Mana bunaqa narsaga chiqdi. Ko'rib qo'yinglar. Ko'rib qo'yinglar.